İşten keyin o zaman abi yok da kelamız. Rozana ocağımız namazın mı okamız ha her günü. Şu yakın ortada işleyesin. Ha bir iki üç aslında ofkaya da şu yok. Ha. Her günü şu yok da bana şunca odam. Roza ayı başlangandan buyon Moskvadagi memorial masjidi atrofiga yuzlab insonlar to'planishmoqda. Masjid hovlisiga o'rnatilgan Ramazon chodiri har kungi iftorlikni himmat bayrami darajasiga olib chiqqan madaniy ma'rifiy xayriya loyihasidir. 2005-yilda Moskva musulmonlari diniy boshqarmasi tashabbusi bilan boshlangan bu tadbir bugunga kelib Rossiyaning 20 dan ortiq hududlarida o'tkaziladi. 3 yildirki o'zbekistonlik faollar ham bu yerda xalqqa iftorlik tarqatishmoqda. Ramazon chodiriga tashrif buyuruvchilar taomlanish bilan birga turli millatlarning tarixi va madaniyati bilan tanishadilar. Allomalar haqida filmlar tomosha qilishadi, turli sovg'a salomlar bilan taqdirlanishadi. Bu kechada mana Buxoro tarixi haqida, Samarqand tarixi haqida ko'p gapirilib o'tildi. Bu juda ham katta bizning yutug'imiz, chunki Moskva shahrida juda ko'p kishi Buxoro tarixi, O'zbekiston tarixi haqida bugun ko'p narsalarga ega bo'ldi. Chodir ichida 500 dan ziyod, tashqarisida esa 100 dan ziyod insonlarga dasturxon yozilgan. Ro'zadorlar iftorlik qilib bo'lgach, joylarini navbat kutib turgan dindoshlariga bo'shatadilar. Shu tariqa bir kunda 1.5 ming dan ziyod kishiga taom beriladi. Iftorlikka kelganlarning ko'pchiligi Markaziy Osiyolik mehnat muhojirlari. To'g'risi men birinchi marta tutishim shu yer. Bungacha ko'rganman tutganlarni, havas qilib yurardik. İşimiz ağır deb yurardik. Tutsa bo'larkan. Stroygada ishlaymiz-da. Qiyin, ha? Ha. Nima narsa ko'tarasam, yuk ko'tarish, ba'zan yuk tushirish. Har xil ishda, endi qurilishda. Chodir haqida, qayerdan eshitib keldingiz? Chodirda qurilishda shu sheriklarimiz bor edi, aytgandi. Bugun birinchi kelishim. Qarangki, qanday menga nasib qilgan ekan, shu bugun O'zbekistonning kuni ekan bu yerda ham. Juda ham ajoyib. Yaxshi, xurmo berishdi. Suv olib, xurmo yeb. Osh yedingizmi? Osh yedim, ha. Juda ham shirin, ajoyib. Kishim qo'lda ko'rmasin tayyorlaganman. Ha, izzat hurmat qilishyapti. Joy berishyapti hamma. Birinchi kelishingizmi? Yo'q, men uchun 2 yil berdi. Ha, har yil shu yerda kelib turamiz, shu yerda. Yo, men metro akademiyasida. O'sha yerdan kelasmi? Ha, kelaman. U farz hammaga. Ha, u qarz degan narsa. O'zingiz roza tutyapsiz-a? Ha, roza. Xudo quvvat beryapti. Ha, u nima? Yo. Siz og'ir bo'lmasa kerak-da. Og'ir emas. Nish qilasiz? Men hech narsa, taksichilik qilyapman. Bugun lekin O'zbekiston qildi bu bunaqa odam yo'q edi. Bugun ko'p bo'lib ketdi. Bunaqa odam yo'q edi. Boshqa kunlar buncha. Yo'q. Odam bunday odam ovqat uchun kelmaydi-ku bu yoqqa. Hamma roza tutgan, bu yoqqa iftorni ochadi, namozni o'qiydi. Keyin ba'zilar ishlaydigan bor, ishlamaydigan bor. Endi O'zbekiston qilyapti, hamma vatanim qilyapti deb o'zi kelyapti endi bu yoqqa. Siz qayerda ishlaysiz? Mana shu yaqin atrofga, zavodga ishlayman. Qiyin emasmi? Yo'q, qiyin emas. Yaxshi. Skolkovaga ishlaymiz. Ertalab chiqib ketamiz, kechqurun kelamiz. Yeyish esga ham kelmaydi, chopa-chop yugur-yugur bilan oson yengil o'tyapti. Kun salqin. Eslayman, acham rahmatlilar 40 iyul oylari 60-70 gradus issiqlarda tutishganini. Xudo bizga qarashyapti, mazza qilib tutyapmiz. Hech qiyinchilik yo'q. Avvalo odamning o'zini e'tiqodiga bog'laydi. Har qanday sharoitda ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bitta xurmo bilan og'iz ochib, o'sha bilan yetkazgan ekanlar. Endi o'shandan xulosa qilib, sunnatda bu. Musulmon odam e'tiqodini mustahkam bo'lsa, har qanday sharoitda ham chidasa bo'ladi. Sabrli bo'lishni o'rganar ekan odam, o'zini irodali tutishni o'rganar ekan. Qalbi albatta, men juda ham xursandman. Faqat bitta narsadan afsuslanaman, shu paytgacha nima uchun tutmaganimdan.